Assalomu alaykum, qadrli Biznes Obzor uz YouTube kanali obunachilarim, qadrli chorva ishqibozlar. Mana bugun 2026-yilning 31 may sanasi, hafta kuni, yakshanba, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar chorva bozorini obzor qilamiz. Kanalimiz yangi bo'lsa, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yinglar. Shu kichkina mehnatimiz qo'llab-quvvatlash uchun, videolarimiz ko'pchiligiga tarqalishi uchun bittadan layk bosib qo'yinglar. Kommentariyaga aktiv deb beramiz, qadrdonlar. Nasib bo'lsa, Xudo xolasa, mana shu bozordan chiqadigan barcha zo'r zo'r mollarni, barcha boqma sigir hammasini, Xudo xolasa, narx navolarni, ya'ni baraka bo'lgan mollarni, mana mollar kelish boshlagan, baraka bo'lgan mollarni narxini mana shu videoni oxirigacha ko'rib borasizlar. Xudo xolasa, mana o'g'lim yana davomiy qilib olib boradi. Humoyunjon, pauzani bos. Amaki, ho'kiz nechi bo'ldi? 13 million bo'libdi. Ho'kiz. Ho'kizimiz. Qayerga chiqasizlar? Qaysi tomonga tortsin? Sizniki. Ha? Amaki, nechi bo'ldi? 45 ikkovi. Ikkovi 45, 45 million bo'libdi. Ikkovi 45 million. Amaki, buzoqchalar nechi bo'ldi? Bilmayman, ota bu. Amaki, sigir nechi bo'ldi? 12 million. 12 million bo'libdi sigirimiz. Aka, qo'ychilar nechi bo'ldi? Aka, ho'kiz nechi bo'ldi? 31 million. 31 million bo'libdi ho'kizimiz. Amaki, nechi bo'ldi? Amaki, nechi bo'ldi? 19. 19 million. Aka, nechi bo'ldi? Aka, nechi bo'ldi? 19 million bo'libdi. Amaki, nechi bo'ldi? 25 million. Ona bilan. Amaki, nechi bo'ldi? Aka, nechi bo'ldi? 14,5. 14,5 million. Amaki, nechi bo'ldi sizniki? 18. 8 million bo'libdi. Amaki, nechi bo'ldi? Amaki, nechi bo'ldi? Amaki, nechi bo'ldi? 8 million. 8 million bo'libdi. Aka, aka, 12,5 million bo'libdi ekan. O'zi ketyapti, 12,5 million. Nechi bo'ldi, amaki? Amaki, nechi bo'ldi? Aka, ot nechi bo'ldi, aka? 11 million bo'libdi otimiz. Aka, nechi bo'ldi? Aka, nechi bo'ldi? Aka, nechi bo'ldi? Aka, nechi bo'ldi? 23,5 million bo'libdi. Nechi bo'ldi, aka? Aka, nechi bo'ldi? 30 million bo'libdi. Nechi bo'ldi? 65,5 million bo'libdi. 65 dan bo'libdi ekan. Amaki, nechi bo'ldi? Nechi bo'ldi? Nechi bo'ldi, amaki? Ha, bilmayman. Aka, nechi bo'ldi? 66 million bo'libdi. Ama echkilar nechi bo'ldi? 2,5 million. 3 million 200. 3 million 200 bo'libdi. Amaki, nechi bo'ldi? 25 million bo'libdi sigirimiz. Amaki, nechi bo'ldi? 29 million. 29 million bo'ldi. Nechinchi qorin? Nechinchi qorin? Nechinchi qorin? To'rtinchi qorin, aka. 1 million 600. 1 million 600 bo'libdi. Amaki, nechi bo'ldi? 31 million bo'libdi. Aka, siz nechi bo'ldi? 30 million bo'libdi. Davlatniki. Aka nechi bo'ldi? 23 million 600 ming. Hayda, hayda, hayda. Qo'ylar nechi bo'ldi? Ay. Aka nechi bo'ldi? 14 dan o'tdi. Ay nechi bo'ldi? Ay nechi bo'ldi? 21 million o'tdi. 15'te. 25 ta o'tdi. Ay nechi bo'ldi? 24 million o'tdi ho'kizingiz. Nechi bo'ldi? 26 million o'tdi. Aka nechi bo'ldi? 8 million o'tdi, 850 kilo o'tdi ekan. Bo'lishi 68 million. 65 million tarozi o'tdi. Ay nechi bo'ldi? Ay nechi bo'ldi? 18 million o'tdi. Ay nechi bo'ldi? 20 yarim. Amaki zaten nechi bo'ldi? 9 million. 9 million o'tdi. Nechi bo'ldi ho'kiz? Ay ho'kiz nechi bo'ldi? Nechi kilo keldi? 66 million tarozi o'tdi ekan. 66 million tarozi yana qaytarib o'taman. O'chqor nechi bo'ldi? 3 million. 3 million. Amak nechi bo'ldi? Nechi bo'ldi ekan? Amak nechi bo'ldi? 25, 25. 25 million o'tib ketgan. Ho'kiz. Amak nechi bo'ldi? O'lim jazosi. 83, 87, 8 million 300 mingga, bitta 8 million 700 mingga. Amak nechi bo'ldi? 28. 28 million o'tdi. Nechi bo'ldi aka? 33. Nechinchi qorin? Birinchisi. Birinchi qorin ekan. Aka nechi bo'ldi? 12 million o'tdi. Nechi bo'ldi? Nechi bo'ldi aka? Ha, nechi bo'ldi? 16 million o'tdi ekan. Nechi bo'ldi aka? 15 million o'tdi ekan. Amak nechi bo'ldi? Amak nechi bo'ldi? 13 million o'tdi ekan. Amaki buzoqchalar nechi bo'ldi? Amaki buzoqchalar nechi bo'ldi? Aytmadilar. Amaki nechi bo'ldi? Nechinchi qorin? Malasini bu sefer ko'rsak. Nechinchi qorin amaki? Senga boravering, marib kelyapti. Amaki Mashina kun ekan bu safar. nechinchi qorin? 3-chi qorin ekan. Aka nechi pul bo'ldi? Uchta chiqqan. Amaki nechi bo'ldi? 11 million o'tdi. O'rtmaylar deyapti. Nechi bo'ldi amaki? Nechi bo'ldi? 23. 23 million o'tdi. Amaki nechi bo'ldi? 35 million bo'ldi. 35 million. Aka nechi bo'ldi? 28. Nechi puldan bo'ldi bular? 28 dan 16 dan. 2 million 800 ming so'mdan barakasini bersin. 2 million 800 ming so'mdan. 2 million 800 dan o'tdi ekan. Amang necha bo'ldi? 2 million 800. 2 million 800 dan bo'lgan ekan bu qo'ychi qo'ychilar. Necha bo'ldi? Necha bo'ldi aka? 72 million. Necha bo'ldi amaki? Amash qo'ylar necha qo'y necha bo'ldi? 7 million. 7 million o'tdi ekan. Necha bo'ldi hammasi? 4 million 900 ming so'mdan bir joy o'tdi ekan. 4 million 900 mingdan. Aka qo'ylar necha bo'ldi? 5 million 200. 5 million 200 dan o'tdi ekan qo'ylar. Aka necha bo'ldi? 23 million. 23 million o'tdi. Sigirimiz. Amang necha bo'ldi? 23. Necha chiqaring? Necha chiqaring? 2 chiqarin aka. Necha bo'ldi? Amang necha bo'ldi? 4 million 200. 4 million 200 o'tdi. Necha bo'ldi? Necha bo'ldi? 24,5 24,5 o'tdi, birinchi qorasi. Necha bo'ldi aka? Amang necha bo'ldi? 6 million o'tdi ekan. Amang necha bo'ldi aka? 10,5 million o'tdi ekan. Aka necha bo'ldi? 15 million o'tdi ekan. Necha bo'ldi aka? 10 million 700. 10 million 700 o'tdi, 16-chi. Necha bo'ldi aka? Necha pul? 10 bittasi 11, bittasi 14 o'tdi ekan. Amang necha bo'ldi? Aka necha bo'ldi? Aka necha bo'ldi? Necha bo'ldi? 18 million o'tdi ekan. Aka necha bo'ldi aka? 18 million o'tdi ekan. Necha bo'ldi? Necha bo'ldi? Necha bo'ldi? Aka necha bo'ldi aka? Bilmayman, men qo'limga tekinga berdim. Necha bo'ldi aka? 26 million 300 o'tdi. Nechinchi qorin? Birinchi qorin aka. Amang necha bo'ldi? 30 million o'tdi ekan. Amang necha bo'ldi? 23 million o'tdi ekan. Necha bo'ldi aka? 67 million o'tdi ekan. 900. Amang necha bo'ldi? Amang necha bo'ldi? Bir ikkala shopir bo'lishi kerak. Amang necha bo'ldi bular? Necha bo'ldi? Necha bo'ldi? 42, 4 million 200 dan o'tdi ekan hammasi bir joyda. Necha bo'ldi aka? 17 million tarozi. Otlar necha bo'ldi? Otlar 22 o'tdi. 22 million o'tdi. Amang necha bo'ldi? 21 million o'tdi. Amang necha? 24 million o'tdi ekan. Aka necha bo'ldi? Aka necha bo'ldi? Aka necha bo'ldi? 20. Nechinchi qorin? 3 4 tillarda. Amang necha bo'ldi? 10,5 o'tdi. Necha bo'ldi ot? Ot necha bo'ldi? Aytmadim. 27 million. 27 million. 27 million odam bala. Mana onasi. Amak necha bo'ldi qo'ylar? Necha bo'ldi qo'ylar? Qo'ylar necha bo'ldi? Qo'ylar necha bo'ldi? Qo'ylar necha bo'ldi? Necha bo'ldi amaki? 50 million ekan. Ay necha bo'ldi? Necha bo'ldi amaki? Amak necha bo'ldi? 16 million bo'libdi. Amak necha bo'ldi? Qo'ylar necha bo'ldi amak? 5 million bo'libdi ekan. 3 necha bo'ldi? 34 million 500 ming dastavkasi. 34 million 500 bo'libdi dastavkasi ichida bo'libdi. Ichida lekin. Ay necha bo'ldi? 11,5 million bo'libdi. Ay necha bo'ldi? 27 million bo'libdi. Ho'kiz 27 million bo'libdi. Ay necha bo'ldi? 31,5. 31,5 nechinchi qorin? Uchinchi qorin aka. Uchinchi qorin bolasi mana. Amak necha bo'ldi? 14 million. 14 million bo'libdi ekan. Amak necha bo'ldi? 28 bo'ldi. Nechinchi qorin? 27. Nechinchi? Bolasi. Ha, ikkinchi qorin ekan. Bolasi. Amak qo'y necha bo'ldi? Amak qo'y necha? 2 million 800 bo'libdi. Aka necha bo'ldi? 9 million 200. Necha bo'ldi? 3 million 900. 3 million 900 mi? Ha, 9 million 200 dan bo'libdi. Qo'ylar necha bo'ldi aka? Qo'ylar necha bo'ldi? 20 ga 3 Hamma aka o'da. Jarxindagilar doniga lak bossin. 3 million 20. O yaxshilar bor. Aka necha bo'ldi? 40 million 300 bo'libdi ikkalovi. Qayerga boradi bular? Amak necha bo'ldi? Taroziga olib kelganlar necha bo'ldi? Amak necha bo'ldi? Aka necha bo'ldi? 8 million 100 dan bo'ldi ukajonim. 8 million 100 dan bo'libdi. Amak necha bo'ldi? Kiloga bo'libdi 64,5 bo'libdi. Kiloga 64. Aka necha bo'ldi? Necha bo'ldi baba? Baba necha bo'ldi? 28 dan bo'lgan. 2 million 800 dan bo'libdi. 2 million 800 dan bo'libdi qo'ylar. Aka necha bo'ldi sizniki? 14 million bo'libdi. Amak necha bo'ldi? 13 million bo'libdi ekan. Amak necha bo'ldi? 13 million bo'libdi ekan. Nechinchi qorin aka? Birinchi qorin aka. Amak necha bo'libdi ekan? Amak necha bo'ldi? Amak necha bo'ldi? 43 million bo'libdi ekan. Necha bo'ldi? Nechinchi? 21 million bo'libdi. Nechinchi qorin? Uchinchi qorin aka. Amak necha bo'ldi? 27. Nechinchi qorin aka? Amak necha bo'ldi? Evet. Amak necha bo'ldi? 23 million bo'libdi aka. Voy, necha bo'ldi? Necha bo'ldi? 23 million bo'libdi aka. Qo'ylar necha bo'ldi? Baba necha bo'ldi? 3 million bo'libdi aka. Necha bo'ldi aka? Aytmadilar, shopir bo'lishlari kerak. Necha bo'ldi? 19 million. Necha bo'ldi? Eshitilmadi. Juda shavqin bo'lyapti. Aka, necha bo'ldi? Necha bo'ldi? Ama aka necha bo'ldi? 8. Ama necha bo'ldi? 41 million bo'libdi ikkovi. Necha bo'ldi aka? 70 ta taroziga. Ikkovimi? Necha bo'ldi? 70 million taroziga. 70 million, 70 million taroziga bo'libdi. Ikkovi bir joyga. Necha bo'ldi qo'ylar? Qo'ylar 2 million 300 dan bo'libdi. Qara, qara, qara. Ama necha bo'libdi aka? 66 taroziga bo'libdi. Ama necha bo'ldi aka? 20 million. Agar 20 chiqarsang qara. 20 million bo'libdi aka. Ama necha bo'ldi? 16,5 bo'libdi. Ama necha bo'ldi? 30 million bo'libdi aka. Ama necha bo'ldi bizochi? 7 million bo'libdi aka. Ama necha aka necha bo'ldi? Ama aka qo'ylar necha bo'ldi? 7 million 500 dan bo'libdi. Hammasi bir joyda. Ama necha bo'ldi? 50 million bo'libdi. Ama necha bo'ldi? 67 million bo'libdi aka, ho'kiz. Ama necha bo'ldi? 26,5 bo'libdi aka. Ama necha bo'ldi? 71 bo'ldi narga ikkovi. 71 bo'libdi. Oldindan kelayotgani jo'rasi. Mana jo'rasi 71, ikkovi bir joyda 71 bo'libdi. Aka necha bo'ldi? 13 million. Necha bo'ldi? 26 bo'libdi. Ama necha bo'ldi? 18 million bo'libdi. Ama necha bo'ldi? Aka necha bo'ldi? 17 dan bo'libdi. 17 dan bo'libdi. Aka 18 million bo'libdi aka. Ama necha bo'ldi? 38 million bo'libdi aka. Ama necha bo'ldi? 38 ona ben necha chiqardi aka? 3 chiqardi. Qancha bo'ldi? Necha bo'ldi aka? Ama necha bo'ldi? Ay biz zaten necha bo'ldi? 7 million 7 million 100 bo'libdi. 7 million 100 bo'libdi bizovchi. Ama necha bo'ldi? Ho'kiz. Qaytibdi ekan. Necha bo'ldi aka? Ama necha bo'ldi? 24 million. Necha bo'ldi aka? 20 ta ikkovi. Ikkovi 20 ta. 14 million, 14. 14 bo'libdi. Bunisi 20, bittasi 14, bittasi 20 bo'libdi. Qo'ylar necha bo'ldi aka? Qo'ylar necha bo'ldi? 3 million 400 dan bo'libdi. Ama necha bo'ldi? 13 million 300 bo'libdi. Mana Qo'chqor necha bo'ldi? 3,5. 3,5 bo'libdi, 3 million. 3,5 million. Adashdim. Necha bo'ldi? 35 million bo'libdi ekan. Amak necha bo'ldi? Aka necha bo'ldi? Aka necha bo'ldi? Aytolmaymiz. 3,5dan. 3,5dan bo'libdi ekan. Qo'ylar. Rahmat, rahmat. Necha bo'ldi? Necha bo'ladi? 18. 18. Nechinchi qorin aka aka? Ikkinchi qorin aka. Aka necha bo'ldi? 24,5 bo'libdi ekan. Buzoqcha necha bo'ldi? 12 bo'libdi. 12 bo'libdi. 12. 12, 12. Amak necha bo'ldi? Necha bo'ldi amaki? Amak necha bo'ldi? 3 million 600. 3 million 600. 3 million 600 bo'libdi ekan. Amak necha bo'libdi ekan? 63 taroziga bo'libdi ho'kiz. Necha bo'ldi? Sigir. Bala sigirga nechinchi qor aka? Birinchi qorin ekan hali. Balachasi erkak. Amak qo'ylar necha bo'ldi? 11 million 100 bo'ldi. 11 million 100 bo'libdi ekan. Qo'ylar. Amak necha bo'libdi ekan? 22. Nechinchi qorin? Uchinchi qorin ekan. Amak necha bo'ldi? Ey shoxlaydi. Necha bo'ladi aka? Necha bo'ladi marozin? 5 mingdan, 5 ming. 5 mingdan aka. 10 minggacha, 5 ming 10 ming. Tarozicha qo'yib berganlar. 8 ta xili bor ekan. Qanaqa-qanaqalar bu? Bananli, malina, sgushonkali hammasi. Hop. Qizchani yo'q. Baba necha bo'ldi? Bilmaganlar. Amak necha bo'ldi? 16,5dan bo'libdi bir joyga. Uchovi. Toychoqlar necha bo'ldi? Uchovi. 10 milliondan bo'libdi ekan toycha. Toychoqcha. 10 milliondan bo'ldi. Ha? Amak necha bo'ldi? Aka necha bo'ldi? 26 bo'ldi. Nechinchi qorin? Birinchi qorin 26 million bo'libdi ekan. Necha bo'ldi? 12 million bo'libdi ekan. 12 million bo'libdi ekan. Necha bo'libdi ekan? Aytmadim. Aka necha bo'libdi ekan? Aka necha bo'libdi ekan? 38 ming. Nechinchi qorin? Uchinchi qorin ekan. 38 a? 38 bo'libdi ekan. Necha bo'libdi ekan? 27 ming bo'libdi ekan. Ona bola. Nechinchi qorin ekan? Uchinchi qorin ekan, mana bolachasi. Necha bo'ldi? Qaytibdi ekan. Qo'y qaytibdi. 12 million bo'libdi ekan. Necha bo'ldi? Otlar necha bo'ldi? Otlar necha bo'ldi? Otlar 35,5 million. 35,5 million so'm bo'libdi ekan. Aka necha bo'libdi ekan? 33 million bo'libdi ekan, ho'kiz. Aka necha bo'ldi? 20. Bolachasimi? Nechinchi qorin aka? Uchinchi qorin aka, 27 million bo'libdi. Amak necha bo'ldi? 31 bo'libdi ekan. Necha bo'libdi aka? 40 million. 40 million. Nechinchi qorin? Uchinchi qorin aka, 40 million bo'libdi ekan. Mana bolachasi. Turibdi ekan. Necha bo'ladi baba? 13 million 700 bo'libdi ekan. Necha bo'libdi? Ana necha bo'ldi? Necha pul? 65 taroziga bo'libdi ekan. Ot necha bo'ldi bola? Bola necha bo'ldi? 26 million. 26 million bo'libdi ekan. 21 million bo'libdi ekan. Ona bola. Aka necha bo'libdi ekan? Necha bo'ldi? 17 million 700 bo'libdi ekan. Bo'libdi ekan. 5 mingdan taroziga qo'ydim. 65 mingdan taroziga o'tdi ekan. Ava necha bo'ldi? Necha bo'libdi ekan? Necha bo'libdi ekan? Eshitmadim javob. Aka necha bo'ldi? Bilmay keldim. Aka necha bo'ldi? Necha bo'ldi? 27 million. 27 million bo'libdi ekan. Necha bo'libdi ekan qo'y? Ha, yurmasa ketadi. Necha bo'ldi? 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming so'm bo'libdi ekan. Qo'chqor aka. Necha bo'libdi ekan aka? Amak necha bo'libdi ekan? 41 bo'libdi. Amak necha bo'ldi? 11 11 million bo'libdi ekan. Necha bo'ldi? 16 million 700 bo'libdi ekan. Necha bo'libdi ekan aka? 30 million. Amak necha bo'ldi? 18,5 bo'libdi ekan. Ho'kiz. Aka sizlar videolar yoqayotgan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yamiz. Amak necha bo'ldi? Amak necha bo'ldi? 16 million bo'libdi ekan. 16 million bo'libdi ekan. Ha. Aka ho'kiz necha bo'ldi? Necha bo'ldi? Ha? 6 million 300 bo'libdi ekan. Qancha bo'ldi aka? Necha bo'libdi ekan aka? 28 million bo'libdi ekan. Necha bo'libdi ekan aka? 21 dedilar. 21 million bo'libdi ekan. Necha bo'libdi ekan sizga? 15 million 600. 15 million 600. Necha bo'ldi? 280 million. 280 million bo'libdi ekan. 41 ekan. 41 ekan bo'ldi, 1 ekan. Amak necha bo'ldi? Necha pul qildingiz? 66 million. O baraka. Ne? 18 yaşında. Ne dinle? Reis. 18 yaşında. Chiqamisan meyva? Yo'q, yutganlarga chiqay deyapsan. Abi. Eyvallah. Mana shu buqa savdo bo'lyapti. Mana shu buqa savdo bo'lyapti. Xullas, egasi 70 dan bo'lsa tarozi beraman deyapti. Ishtixoni mol ekan. Savdo ketyapti hozir. Jonivor. Va alaykum assalom. Ivan, hozir kallangni ol tepama hozir. Ketdan. Ey Ivan. Voh. Nech pul bo'ldi shunday qilib? 66 hali. 66 mi hali? Qo'shmadingizmi? Yo'q, Ivan qo'shgani Ivan beradi. 68 ta. 68 Botir, buni soatini birov chaqirsa pulga olmaydi lekin. Ha, bekor nomerini beraman, yozib ketasan. Agarda o'sha chaqirgan bo'lsa, unga o'tkazasan. Olmasa man xaridor qayta olib kelasan. Botir, yo'q, bunday ko'ringda sen mana olib borasan, qayta olib kel. Oqsil kiysa ham mana shu pulimga olaman. Mikrofoni borda. Ha. Beshini 66 ming so'm. 66 million oyog'iga. To'yi bitta zo'ri bor urug'likka. Bo'ldi, olaman Ha, urug'likdan. lekin sifat tentagi. Bu 66 mingdan taroziga so'rayapsizmi yo'q? Oyog'ida Oyog'i 66 million. 66 million. 66 million. Bu olaman. Lochi kecha ham olib keldim bitta qo'shnilarimizdan. Ha, zo'ri bor lekin tentagi. To'yir trendga chiqsa chiqsin, Hozir Toyir aka trendda o'zi. 01. Ketsin Bobur aka. Botir shuni shunday qilma, man erkakcha gap naq pul sanava shunga Botir be. Erkak gap, ne yolg'on gap, yoshil gap yo'q. 66 million. Necha pul bo'lsa berasiz? 70 dan taroziga. Tarozi, ha, 70 dan tarozi. Toyir aka, qo'shing bo'lmasam. Yo'q, u qo'shsam unga yoqib kelyapti. Keyin ziyonichi uni, ha? 66 million so'm oyog'ida. Bunday gap. Man 300 ming so'mni, 400 ming so'm xarajat qilgansan. Botir 66,5 million so'm beraman, berasanmi? Bobur aka. Bobur aka. Berasanmi? Bobur aka. Doston qassob. Bir mayli, ikki qilmas, to'rt shashlayman. Bobur aka. Bobur aka. Chindan akam qilich ichmaganda sana. Bir gapda 500 ming, 1 million bu gap. Ish bitdi be endi. 66,5 million so'm yomon pul bo'lma. 500 ming so'm hamma xarajat mol. Bobur aka. Bobur aka. Berdingmi? Nechi pul dedingiz endi shunday qilib? 66,5 million oyog'ida. Eh, Botirjon, bitta gapda guring erkakga. Kantmay, bir so'm kantmay olasan pulingni. Bobur aka. Bobur aka. O'zini og'zidan Berdi. chiqdi. Mana bo'lgan. Shu ertalab shu orqangdan ergashib keldi taroziga qo'yib. Ber shuni. Ahmoqgarchilik bo'lgan. Naqd pul u. O'tiribmiz, ana yerda ko'rding hozir 121 millionga olgan ikkita kattani. Ber shuni. Kantma shuni. Botirjon sandan odam ziyon qilish kerak. Botir, sen aytgan tortmay 68 deb ayt. 66 yarim bo'ldi. Aytgan. Masofa yaqin qil ne? Ma. Charchab ko'ring odam. Oyog'i, oyog'i. Maski sen ham past kiyma, shu 67 million so'm bor. Bo'p, shuni aytmoqchi edim o'zim. Bobur aka. Peshonam. Bosh qilmaylik buni. Miyang qaynatib yubordi. Botir. Savdo qilish kerak mana. E Ondan Botir. ziyod 1 tonna 65 kilo. 1 tonna 65 kilo. O'lchadi ikki ertalab. Ha, o'lchadinglar. Ha, ikkovimiz o'lchab kelganmiz buni. Botir? 67 million so'm. Naq pullo. Seni 3 million so'mga qaytarib olib ketib 1 tonna 65 kilo kelibdi ekan. Ha? Shitir pul. aka o'zi nima deyapsiz? 75 oyoq. Agar ichgan bo'lsa, общий zaksga qiladi-da bu. Qulog'ini tagi ko'p boryapti-da. Aka o'lchandimi qancha keldi? 1 tonna 65 kilo. 65 kilo ertalab. Be, shuni Botir, ey, bir kilo bo'lmasa odam. Molni ko'rsatamiz. Rahmat. Bitta molni ko'rsat. O o o ona nimaga. Mana mol o'zini ko'rsatyapti. Uzr, uzr aka. Uzr. Mana. Mol juda katta narsa. Orqalari mana. Usti mol konkretni zo'r boqilgan. 1 tonna 65 kilo deyaptilar. Savdo pishmayapti. O't bo'lmaydi endi. Ko'rinmayapti. Ha? Mana uzoqdan qarab turganlar ko'rinmayapti. Hozir, hozir bir minut. Bir minut. Bir minut hozir. Toza bo'ldi. Nech pul? 67 million. Xo'p, nech pulga baraka bo'lgan kommentariy yozib qo'yinglar. Manimcha mana shu yoqqa to'xtataman, chunki juda ham uzoq bo'lib ketdi. Barakasini bersin. 67 million oxirgi so'ralgan narx. Bu tarafdan o'taydi. Mana mol. Mol konkretniy, lekin zo'r mehr berib boqilgan. Bo'ldimi? Ish bitdimi? Endi hozir bor 50 60 kilo yig'ib ichib chiqarsin. 200 kilodan kam. O'shanga aytyapman. 70 ming so'mdan olsang 70 million so'm shu 60 kilo baribir 35 kilosi yo'q qolishi bor. Aroda nechi pul ish? Stefan. Bir mingdan bersam olsam ketsa. Nech puldan dedilar tarozi? Sen peshvan bo'lasan. 70 mingni. Bitta 500 ming. Yo'q, Botir 68 ga tushadi ursa ham 68 dan og'zingdan chiqsa yulg'izaman. Bo'lmasa 67 million ber bo'lmasa top toza bu. Hamma xarajat o'zini bu. Indamay o'tirib. Ho, baraka bo'lmay 67 million. Ish bo'lsa ber buni. Aka, mol farzand yetmadi, bering, zo'r pul qilibdi. Chempionlar bo'ldi lekin bu. 67 million. O'zi ham chempion Qilichov ekan desam ham, ha? Mobile Qilichov. Barakda Qilichov. Ya hazil mazil gap bo'lmayapti, серьезно gap bo'lyapti. Bilasanmi? Ha, 20. Nima bo'ldi ekan bu oxiri? 64 edi. 60 Hozir so'raymiz hozir. Qo'shdimi nima qildi? Ayo ziyon qilib qo'ysa, qarab qo'li ekan, qo'li emas. Ziyon qilsa eshikdan so'rab bormayapti. Og'izdan chiqqan gap Ber. 67 million. Nech pul dedingiz? 67 million. Xo'p. Juda uzoq bo'lib ketdi. Bular sensi borki, ashsha qizig'i yo'q. 68 million so'mdan 500 ming so'm. Bo'ldimi? Berasizmi? Bering aka. 68 milliondan 500 ming o'tmaydi dedilar. Berman, botir. Mardiga ber. Uzr. 67,5 million bo'ldi. Bir tonna 65 kilo dedilar hozir. Men ko'rganim yo'q, o'zlari o'lchaganlar. Ikki tara hammasi. Ularni Martishi bo'lmayapti, botir lekin. ularni Rusum topishni o'zi bo'lmayapti, mana maydalab turishdi. Misol, bor baraka desa olmish, 67,5 million so'm mana misol. Ularnimi? Xo'p, barakasini bersin, to'g'risi. Sotgan olib chiqdingmi yo? Sizlar nima deysizlar? Hurmatli kuzatuvchilar. Biron narsa kommentariy yozib yuboringlar. Molcha lekin 1 tonna 65 kilo deb aytildi egalaridan. Hozir 67,5 million so'ralyapti. 67,5 million so'ralyapti hozir. Boqqanga rahmat, boqqandan Alloh rozi bo'lsin. Mehnati ham o'zi bo'lmagan. Qani nech pulga baraka bo'lar? Kommentariy yozib yuborasin. Sizda 65 ga olib ziyon qiladi bu. 64 mingsa qursam bor baraka. 65 ta 65 ga ziyon qiladi. Ziyon qilmaydi, ziyon bo'lmaydi. Joyga ziyon bo'lmasin. 64 ming bor baraka. Aytganimni qiling bir marta. Yürü, yürü. Olib ketmaydi, shu xonasini ham olamiz hozir. Yursa yiqiladi ekan. Yiqilmaydi, yiqilmaydi, yiqilmaydi. Kecha baris. Yurib demang, bir kilo ham yetkaz kerak emas. Baraka deng. Aytganini qiling. Sizdan faqat baraka qoldi. Aramizga ishlab qolmadi o'zi. Topib o'shani yeylik. Shu narsani bilgansiz nima? Yo'q, o'zi bag'i. Bo'ldi, bo'ldi. Uchib bering, bo'ldi. Aytganini qiling bir marta. Xarajati o'zimdan bir so'm xarajat qilmaysiz. Bo'ldi, hech kimga, hech yerga xarajat qilmaysiz. Xarajat qilmaysiz O'sha baba. qo'ydim sen. Bu lekin pulni siz so'rayapsiz. So'ramaydi. 50 ming so'm pulni siz Bo'ldi, so'rayapsiz. gapirmang. Bor aka. Aytganini qiling. 1,5 soat, 1 soatdan o'lchasangiz foydasi bo'lmaydi sug'in. Amak nech pul deyapsiz? Ha? Nech pul? 66 deyapmiz. Siz nech pul deyapsiz? 64 deyaptilar. 64 ming so'm bor baraka deng, 65 ga ziyon qiladi shu mol. Bir marta men aytganimni qiling-da. Sizga yarashmaydi. Aytasiz sug'in. Yarashmaydi. Gapni ishdek. Hurmatingizga bo'lyapti. 65 ga ziyon qiladi. Ziyon qilmaydi. Bering. 5 dan bo'lsa mana Ye, baraka o'lchaymiz mana. Bo'ldi. Sizga yod bo'ladi. Yo'q, qilmaydi. Voy, bosh Hatto yod bo'ladi, sizga yod bo'ladi. Sizga qarab yiqilyapmiz mana. Kecha bozor falon pulga olgan molim sottirib yubordi, sizga ishlatma degan yerga, ey bo'ldi, bor aka. 3 million qildi. 3 million zarar qildim. Bor aka. 64 ming so'm bor baraka. Yuraydi, ochib bering. 5 dan berib o'zi 500 ming. Xarajat qilmaysiz siz. Aytildi o'zi. Aytildi. Aytildi sizga. Aytilib hamma aytyapti. Bitta siz emas. Bor aka bo'ldi. 64 ham bo'ladi, 67 ham. Aytdim endi. Bozordaman, bozorda. Qaysi mol? Qaysi mol? Mana shu Navot rang simental. Kallasini ko'taring qani. Ho'kiz bozorga to'g'ridaman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir aylantirib ko'rsatamiz hozir. Qanaqa u tarafga o'taymi? Bo'ldi, bozorga yuring. 64,5 ketdi. Ye, gapirmay, 64 ming so'm. Nima 64 ming so'm? Ziyon qiladi bu. Bitmasa mayli. Bitmaydi. Bor aka. Pulni qalay? Qanchasi berasiz? Beraman hozir 1-2 million. Haydang 5 million bir qancha Haydang, Beraman ikkita 4-5 deydi. million. Nech puldan ketdi? Bir 20 ta bersangiz boshqa topshiradi, qolgan qoladi. 64500 dan ketdi. Bir 20 million bersangiz. Barakasini bersin. Mana yerga mana yerga o'lchasangmi? 64,5 dan baraka bo'ldi. Ustilari. Navot rang simental. Shoxli variantidan. Oltmish to'rt yarim. Taroziga. O'sh shoxlari. Endi ziyod keldim. 640. Yo'q, yo'q, Men o'ynayapman. Mana hozir to'xtay. 648. 648 kilo. Qani akam? Ko'rdingizmi? 46 ku. Yo'q, 48 aka. 48, 48 o'ynayapti. 48. 648 kilo. Barakasini bersin. Suribdiki. Amak necha rubdiki? 17 900. 17 million 900. 17 million 900 rubdiki. 17 million 900. Aka necha rubdiki? Ha, bilmay ekanlar. Amak necha rubdiki? 25 ikkovi. Amak necha rubdiki? 18 million bo'pti aka. Necha bo'pti aka? Necha bo'ldi? 14 million. Necha chiqari? Necha chiqari? 4 ga 6 ni qo'sh, 20, 3 qorin. 3 qorin aka. Amaki necha bo'ldi aka? Necha bo'ldi aka? 120. 120. 120. Akamjonim, bu Assalomu alaykum aka, necha deyapsiz buni? 17 million bo'lsa, 19 million bo'lsa. O'zi 17 million, o'zi 19 million, shundaymi? Necha pul so'radilar? Buni 16 million so'ralyapti, bunisi 17,5. Bermadingiz. Yo'q, bergan. Telefon nomer qo'yamiz. Telefon nomeri ayting. 33lik 33lik 844 844 23 10. 23 10. Barakasini bersin aka. Sog' bo'ling.